Aka, yaxshimisiz? Uzr, bezovta qildim, charchamaysiz. Ikki uch marta o'tdimda, tushdimmi yo'qmi so'ragan ko'rinishim. Tushibsizmi? Necha tushibsiz ekan? 70 haydaganmiz. 70? Ha, bu 60dan. Bu nima qilamiz? O'chirib olish iloji yo'qmi? Hech qanaqa iloji yo'q. Qaror. Qaror. Noqonuniy bo'lsa qaror. Suddan o'chiriladi. A shu sudda o'chiriladigan bo'lsa, sizlar nima ishlayapsizlar o'zi? Prezident qarori bo'ysunasizmi? 2024 yil 17 dekabrmidi, 24 dekabrdami, xullas, dekabr oyida bitta qaror chiqardida ichki ishlar organ xodimlari tadbirkorlik subyektlari bilan faoliyat olib borish mumkin emas, yordamlashish mumkin emas, ular bilan qo'shma ish olib borish mumkin emas degan qaror chiqardi. A sizni bu qo'ygan narsangiz tadbirkorniki, to'g'rimi? Ha, lekin siz faoliyat olib boryapsiz hozir. Nimaga, prezident siyosatiga qarshimisiz? Buni yuqori turishlardan so'rang. Kimdan so'rang? Men rahbarimdan so'raman. Sizni ismingiz kim, aka? Zokir Ergashev. Zokir aka Ergashev. Bugungi число miz, aka, qarang, 22 may ekan. Zomin kelib turasizmi yana siz? Xudo xohlasa, mana shu qaror bekor bo'lgani bilan ko'rishamiz manda. Moddiy va ma'naviy zarar undirish bo'yicha ham, xudo xohlasa, ariza kirgizamiz. YouTubeda, Instagramda faoliyat olib boraman. Bu narsa noqonuniy. Oddiy sizga bitta vajini aytdimda hozir men. Vazirlar Mahkamasi 975-sonli qarorda ham aytib qo'ygan, belida maxsus belbog'i bo'lishi kerak, tepasi bo'lishi, ekin patrulga o'xshagan bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bu lekin noqonuniy. Просто xalq, ko'pchilik bilmasdan to'layapti. Misol, men o'zimga kuniga 10 tadan oshiq odam keladi, yozadi, keladi oldimga mana shu narsa bo'yicha. 1 800 000 so'mdan, aka, misol uchun, tushganlar qancha bor, 900 qancha ham to'lagan taqdirda ham chakana pul to'lab qo'yadida. Siz qanday bekor qildirasiz? Qonun, qarorda aytyaptiku, prezident aytib qo'yibdi, ichki ishlar xodimi mumkin emas. Tadbirkor, bu tadbirkorlik, to'g'rimi yo davlatniki? Investor-ku bu. Yo'q, investor o'sha nima degani? Tadbirkorlik degani. Qarang, bu investorni jalb qilish bo'yicha o'zini alohida qarori bor. Ho'p, lekin o'shanda ham borku, reglament berganku prezident. Belda belbog' bo'lsin degan, patrul mashinasi bo'lsin degan, birinchi belgisi. Agar bu qonuniy faoliyat bo'lsa, men javob qilgan ishimga javob beraman. Agar bu noqonuniy bo'lsa, men javob bermayman, chunki noqonuniy tuzilgan protokol yuridik kuchga ega bo'lmaydi. Siz hozir maxsus mashina deyapsizda. Men, misol uchun, hozir пожарный ga, скорый ga, ГАИ mashinasiga yo'l bermasam, menga beshakat yoziladi, to'g'rimi? Sizga yo'l bermasam, beshakat yoza olasizmi menga? Yozolmaysiz. U demak maxsus mashina emas. Qarang. Bu mayli, bitta tarafi tushunarli. Qaror bo'yicha anavisi noto'g'ri ekan. Ha, bu sizni qoidabuzarligingiz tarafi, u tarafi qanday ketadi? Siz qonuniy qilsangiz, men qoidabuzarlik uchun javob beraman.